Beri putala. Nima Aslan Qibraylik, Jalilov Timurga salom aytvor, qizchasi tashab ketganiga siqilyapti. Ye, Jalilov. Timur, nima qizchasi tashab ketganiga siqilyapti, bratan? Qizchasi tashab ketsa siqilmay, prosta amiz deb siqilib yo'qting. Assalomu alaykum. Amiz deb o'zingiz osib oling, qizchasi tashab ketgan bo'lsa. Ya! O'zingiz suyib oling, bratan, qizchasi tashab ketgan bo'lsa, pizza bu qizchasi tashab ketgan amir chiqdi degani. Hayot tugadi degani, brat. Hayot qissiz tasavvur qilib bo'lmaydi degani. Brat, o'zingizni osib yuboring. Minus minus hayot. Suyib yuboring o'zingizni. Qizingiz tashib ketgan bo'ldi, hayot minus, bratan. O'lish kerak. O'ldirib olish kerak o'zingizni. Osib yuborish kerak. Osib yuborish kerak, bratan. Tualetning bo'lmaga arqon plus orqadan zanjirlar. Plus moshin olib kelib qo'yishingiz oldingizga moshin bilan bostirib olasiz o'zingizni. Hayotingiz normal yurish ketadi, bratan. Qissiz hayot hayot emas. Yana bu gapimni jalab seriyozmi, bratan? O'zingizni osib yuboring, men borib jalab. Hayot hayot emas ekan, aslan dalboyib aytdi deb.